videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video ertxa dunyodagi eng katta aylanadigan globus haqida ertxa nomli dunyodagi eng yirik aylanadigan globus delorm kartografiya ishlab chiqarish kompaniyasining bosh ofisida joylashgan globus aqshning men shtati yarmut shahrida portlenddan shimolroqda taxminan 15 daqiqalik masofada joylashgan ushbu katta yer globusi 12,5 metr diametrli va 2,5 tonnani tashkil etadi u shunchalik kattaki shimoliy yarim sharni ko'rish uchun zinadan 3 qavatga chiqish kerak 1999 yilda ginnesning rekordlar kitobi bu butun dunyo bo'yicha yaratilgan eng katta globus ekanligini tasdiqladi avvalgi rekord egasi italiyaning pesaro shahrida joylashgan globe of the world edi ammo uning o'lchami to'qqiz futdan kamroq edi yer shari uch qavatli shishasimon atriumda joylashgan bo'lib kechasi juda chiroyli va one aqsh yo'nalishidan yaxshi ko'rinadi ushbu globus 1998 yilda namoyish etilgan va 2 yil davomida qurilgan uning masshtabi 1 bo'lingan bir million ya'ni uning yuzasidagi 1 mm yer yuzidagi 1 kilometrga to'g'ri keladi bu quruvchilarga yo'l tarmoqlari shahar va tuman joylari kabi ko'plab tafsilotlarni kiritishga imkon berdi shuningdek ko'plab foydali ma'lumotlarni taqdim etdi sirtdagi tasvirlarni qo'llash uchun ma'lumotlar bazasi taxminan bir yuz qirq gegabaytni tashkil etdi bular 1998 ming to'qqiz yil uchun google xaritalar hali kashf qilinmagan vaqtda rekord raqamlar edi ushbu globus 6000 mingdan ortiq alyuminiy quvurlarga o'rnatilgan bo'lib u 792 yuz to'qson ikkita karton bilan qoplangan ko'p globuslar singari erta ham 23,5 uch yarim graduslik burchakda o'rnatilgan yerning o'zi ham aynan shu burchak ostida egilgan u o'n sakkiz daqiqada butun globusni asta sekin aylantiradigan ikkita motor bilan ishlatiladigan konstruksiyali dizayn bo'yicha qurilgan tezlikni esa to'liq aylanishgacha atigi 1 daqiqagacha oshirish yoki 1 soatgacha sekinlashtirish mumkin